Hammaga salom. Bir necha kunlar oldin biz e'tiboringizga 2022-yilda premyera qilinishi mumkin bo'lgan multfilmlar topini e'tiboringizga havola etgan edik. Sizlarga manzur bo'lgan deb o'yladim. Bugun ikkinchi qismini chiqarishga qaror qildim. Albatta, oldingi sonda sizlar bilgan, tanigan qahramonlar yo'q edi. Desam ham bo'ladi, lekin bu sonimiz siz bilgan va ko'rgan qahramonlarga boy bo'ladi. Ko'p kutilmagan holda videoni boshlaymiz. Ha, aytgancha, 3-chi qismi ham chiqishni xohlasangiz, albatta videoga like bosib, kommentariyada men kutyapman degan ma'nodagi sharh qoldirishni unutmang. Demak, biz bilan o'zingiz sevgan qahramonlarga yanada yaqinroq bo'ling. Biz boshladik. Надеюсь, не опоздал. Прости, так ты кто? Я Тейлз. Ясно. Вот как мы поступим. Шаг первый – раздразни врага. Шаг второй – понятия не имею. Minionlar 2. Gravitatsiya. Mamlakat AQSh. Premyera 30 iyun 2022 yil. The Minions Gravitation. Multfilmi 2020 yil 3 iyulda AQSh'da chiqishi kerak edi. Biroq filmning premyerasi COVID-19 pandemiyasi tufayli 2021 yil 2 iyulga qoldirildi va 2021 yil mart oyida film 2022 yil 1 iyulgacha kechiktirilganligi xabar qilindi. Film 2017 yil 26 yanvarda Illumination tomonidan rasman e'lon qilindi. U yana Universal Pictures tomonidan tarqatilgan. Filmni ishlab chiqarish 2017 yil 29 iyuldan boshlangan. Filmning birinchi rasmiy treyleri 2020 yil 5 fevralda namoyish etilgan. Endi qisqacha syujet. Mayda prankerlar o'zlarining haqiqiy xo'jayini, bo'lajak o'g'ri Gruni topdilar. Ammo hozircha u dunyoni zabt etish va dunyoning diqqatga sazovor joylarini o'g'irlashni orzu qilayotgan oddiy bola. E'tirofga erishish uchun Gru yovuz 6 talik yovuz tashkilotiga qo'shilish niyatida. Ammo uchrashuv muvaffaqiyatsiz tugadi. U qimmatbaho medalyonni o'g'irlaydi va endi u dunyodagi eng xavfli jinoyatchilardan qochishi kerak. Super uy hayvonlari. Premyera 19 may 2022 yil AQSh. Studiya Warner Animation Group, DC Entertainment. Qisqacha syujet. Lex Luthor Adolat Ligasini egallaydi. Keyin Supermanning iti Krypto super kuchlar berilgan hayvonlar jamoasini tashkil qiladi. Ace It juda kuchli bo'ladi. PB cho'chqa ulkan nisbatlarga o'sishi mumkin. Toshbaqa metron super tezlikka ega va Syncap chip elektr quvvatga ega bo'ladi. Dastlab multfilmning chiqarilishi 2021 yil 21 mayga rejalashtirilgan edi. Chiqarilish sanasi keyinroq 2022 yil 20 mayga surildi. Film HD formatda kinoteatrlarga chiqqanidan 45 kun o'tgach paydo bo'ladi. Мы всего-навсего свора бездомных питомцев. Но мы круче, чем вам кажется. Могучая хря. Я ничего не вижу. Способности не дам. Гиперсилой. Обязан использовать ее во имя справедливости. Sonic кинода. Икенчик сын. Премьера 30 март 2022 yil. AQSh. Studiya Paramount Pictures. Jeff Fowler rejissyorligidagi Amerika kinostudiyasi filmi va Sonic filmining davomi. Filmning AQShda premyerasi 2022 yil 8 aprelda, Rossiyada esa 31 martda bo'lib o'tishi kerak. Birinchi filmning moliyaviy muvaffaqiyati va studiyaning Kirby Sonic filmi seriyasi uchun taxminiy rejalaridan so'ng Paramount Pictures 2020 yil may oyida Ben Schwartz, Jim Carrey, James Marsden va Tika Sumterning qaytishi bilan davomli film ishlab chiqarayotganini e'lon qildi. Rejissyor Jeff Fowler bilan
suratga olish ishlari 2021-yilning martdan iyulgacha Vancouver va Gavayada bo'lib o'tdi. Qisqacha syujet. Sonic filmidagi voqealardan so'ng Sonic Green Hillsda qoladi. Tom va Meddi Vakovski ta'tilga chiqishadi. Doktor Robotnik yangi hamkori bilan qaytganda Knuckles the Echidna. Xato talaffuz qilgan bo'lsam uzr. U bilan birga sivilizatsiyalarni yaratish va yo'q qilishga qodir bo'lgan usta Zumratni qidirish uchun birlashgan. Sonic o'zining yangi do'stlari Miles, Tails, Prower bilan birlashadi va ular birgalikda Zumratni noto'g'ri qo'llarga tushishdan oldin topish uchun sayohatga chiqishadi. Но ты слишком беспечен. Без паники, никто не пострадает. Ты поверь, когда-нибудь твоя сила понадобится. Не ты выбираешь момент. Прогноз на сегодня. Вероятность приключений 100%. Muzlik davri. Bakining sarguzashti. Film 28-yanvarda premyerasi bo'lib o'tdi va o'zbek tilida fevral boshlarida bizga yetib keldi. Studiya 20-chi asr Fox va Disney. Multfilm turi kompyuter animatsiyasi. Janri esa komediya, sarguzasht, oilaviy va fantastika. Dastlab teleserial sifatida rejalashtirilgan Muzlik davri Bakning sarguzashtlariga to'liq metrajli filmga o'zgartirildi. Walt Disney Pictures tomonidan va 20-chi asr Fox animatsion bilan birga hamkorlikda ishlab chiqarilgan. 2022-yil 28-yanvarda Disney Plus seriyasida original film sifatida chiqarildi. Film tanqidchilar va tomoshabinlardan o'ta salbiy baholarni oldi. Ular ovozli aktyorlarni, Bakiga asosiy e'tiborning yo'qligi, yomon animatsiya sifati va Blue Sky studiyasi ishtiroksiz franshizani davom ettirish qarorini tanqid qildilar. Sujet: ikki opossum, Crash va Eddie singlisi Ellie'dan qochib, mustaqil yashashga qaror qilishadi. Lekin tasodifan dinozavrlar dunyosiga tushib qolishdi. Qirollikning labirintlarida adashgan qahramonlar boshda bir nechta shaxslar yashaydigan taniqli sarguzasht, ya'ni sarguzashchi Bakini uchratishadi. Qahramonlar nafaqat birlashishdi, balki xavfli dushmanni Mo'ynali sarguzashchi bilan eski hisoblarni hal qilishni orzu qilgan dinozavr Orsoni to'xtatishga muvaffaq bo'lishdi. И оставить свой след в мире. Свобода опоссумам! Затерянный мир. Самое опасное место в мире. Не на шутку. Бак, ты как супергерой! Я бы не стал употреблять термин супергерой. Махлуқлар таътилда 4-чи қисм 13-чи январда дунёга премьера қилинди ва феврал бошларида ўзбек тилига ўгирилди. Студия Kalimba Pictures, Sony Pictures билан ҳамкорликда фильм дастлаб кинотеатрларда 2021-йил октябр ойида чиқиши режалаштирилган эди. Бироқ АҚШда Delta koronavirus shtammi tarqalishi sababi Sony Pictures Relation bu rejani bekor qildi va tarqatish huquqini Amazon studiyasiga sotdi. Film premyerasi Amazon Prime Video Streaming xizmatida 2022-yil 14-yanvarda bo'lib o'tdi. Film tanqidchilar tomonidan turli xil baholarga sazovor bo'ldi. Koshmar zakonchilsya! Ya snova chelovek! Что это со мной? Мой мир! Что? Желе. Папу не видели? Аня! Драк? Не-не-не-не-не! Ты человек, а я монстр! Надо! Bizda esa hozircha shular. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. 3-chi qismi ham chiqishni xohlasangiz, kommentarda men kutyapman ma'nosidagi sharh qoldirishni unutmang. Kanalga obuna bo'lishni esa yoddan chiqarmang. Qo'ng'iroqchani faollashtirsangiz, bizning yangi videolarimizni o'tkazib yubormaysiz. Doim eng yaxshi filmlarni tomosha qiling va eng yaxshi o'yinlarni o'ynang deb siz bilan xayrlashamiz. Xayr, sog' ol, salomat bo'ling. Papa, hey, надо ей помочь. Он снова превратит нас в монстров! А-а-а, стой!